assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun mana hammamiz birinchi kun ramazon oyini kutib oldik ramazon oyi biz uchun eng muborak va xayrli oylardan biri bu oyda biz hammamiz ro'za tutishga harakat qilamiz mana bugun kanalimizda sizga to'g'ri ro'za tutish va qanday qoidalarga rioya qilish to'g'ri ovqatlanish kabi ma'lumotlarni taqdim etamiz biz bir oy davomida ro'za tutganimizda organizmimiz tozalanib ichki organlar to'g'ri ishlab boshlaydi ko'plab surunkali kasalliklar davo topadi ro'zaning foydalilik tarafi ota bobolarimiz tarafidan va buyuk donishmand tabib ibn sino bobomiz tarafidan ham tan olingan bundan tashqari hozirgi davrda ham ilmiy fan tarafidan qaralganda ko'plab tadqiqotchilar tarafidan ham tan olingan va ular ko'plab ochlik bilan davolash tavsiyalarini berib borishadi xullas ro'zani qanday to'g'ri tutish kerak qanday ovqatlarni iste'mol qilish kerak va qanday ovqatlar ro'za davomida zarar keltirishi mumkin shular to'g'risida sizga ma'lumotlarni taqdim etamiz birinchi o'rinda organizmga ro'za davrida kamqonlik kelib chiqmasligiga e'tibor berishimiz kerak ikkinchi o'rinda immunitet tushib ketmasligi uchinchi o'rinda esa charchoq kelib chiqmasligi kerak buning uchun ro'za tutuvchi ro'zador turli xil taomlardan tashqari salatlar va mevalar ham iste'mol qilishlari shart ertalab saharlikka turli yormalardan butqalar iste'mol qilsangiz kuni bilan sizga oshqozoningizga qiyinchilik keltirib chiqarmaydi bu butqalar ya'ni ovsanka ya'ni suli yormasi manni butqa grechka va hokazo yormalardan tayyorlangan butqalar juda organizm uchun foydali va kun davomida sizga bezovtalikni keltirib chiqarmaydi bundan tashqari saharlikka yong'oq mayiz sut mahsulotlari tvorog yogurt pishloq sut yoki sutli choy asal yengil pishiriqlar ipakli nonlar qora non ham yaxshi foyda beradi organizm uchun shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki arab xurmosini ham agar ertalab saharlikka iste'mol qilsangiz sizni kun bo'yi glyukoza bilan ta'minlaydi ya'ni bu energiya bilan ta'minlaydi saharlikka hech qachon achchiq shor nordon taomlar iste'mol qilmang bu taomlar kun bo'yi oshqozonda bezovtalik keltirib chiqaradi ko'proq suv ichgingiz keladi shuning uchun ham saharlikka iloji boricha yengil hazm bo'luvchi taomlar iste'mol qilishingiz kerak o'ta yog'li pishiriqlar qovurilgan taomlar dudlangan taomlar ham kunduzi jog'ildon qaynashi oshqozonda bezovtaliklarni sodir qilishi mumkin ertalab nonushtaga siz yaxshisi qaynatilgan yoki bug'da tayyorlangan taomlarni iste'mol qilsangiz bu taomlar kun bo'yi kun davomida sizga hech qanday bezovtalikni keltirib chiqarmaydi ichimliklardan e esa iloji boricha har xil o'tlardan tayyorlangan damlamalarni ya'ni masalan namatak lavr bargi qaynatmasi va hokazo choylarni ichmaganingiz ma'qul chunki ular pishob haydash xususiyatiga ega bo'lganliklari sababli kun davomida sizda chanqoq holatini keltirib chiqarishi mumkin shuning uchun bunday ichimliklarni ichmaganingiz ma'qul ichimliklardan foydalisi bu yangi tayyorlangan sharbatlar kompotlar masalan o'rik sharbati ko'k choy jo, qora choylar va bu choylarni juda achchiq qilib tayyorlamasdan yengil tayyorlab iste'mol qilishingiz ichishingiz mumkin shu o'rinda aytishim kerakki saharlikda ham iftorlikda ham hech qanaqa gazli ichimliklar ichmang gazli ichimliklar organizm uchun zararli zararlidir organizmdan kalsiy moddasini haydab chiqaradi va hech qanday chanqoq uchun foydali emas aksincha bu ichimliklar tez chanqoqni chaqiradi iftorlikda og'iz ochar mahalida albatta arab xurmosi yoki oddiy suv bilan og'iz ochib olishingiz kerak bo'ladi va och qoringa to'yimli yog'li kuchli taomlarni iste'mol qilmay turing oshqozonga birdan bosim o'tkazmaslik uchun avval yengilroq taom iste'mol qilinadi va birozdan keyin boshqa taomlarni iste'mol qilishingiz kerak ro'za tutib ramazon oyida birinchi uch kunlikda biroz ko'nikishingiz qiyinroq bo'lishi mumkin lekin keyin yengillashib boradi ro'za davomida organizmingizni tozalanib moddalar almashinuvi to'g'ri ishlab boshlaydi va buning hisobiga organizm turli zararli moddalar ortiqcha taksinlar shilliq moddalar ortiqcha tuzlardan xalos bo'ladi bular organizmdan chiqib ketadi va organizm to'g'ri ishlab boshlaydi agar ro'zani to'g'ri ovqatlanib to'g'ri taomlarni iste'mol qilib o'zingizni qiynab qo'ymasangiz va o'zingizga ortiqcha bosim o'tkazadigan darajada ko'p ovqatlarni och qolib ketmaslik uchun ko'proq yeyishga harakat qilishadiku ana shunday holatlarga yo'l qo'ymasangiz sizga ro'za juda ham yaxshi foyda keltiradi va siz ko'plab surunkali kasalliklardan xalos bo'lasiz surunkali charchoqlar yo'qoladi tetiklashasiz va hatto immunitetingiz tiklanadi terilaringiz tozalanib ko'rinishingiz yaxshilanib boradi ruhingiz va kayfiyatingiz ko'tariladi bu bir yilda bir marta keladigan biz uchun qadrli va xayrli oydan foydalanib qolish imkoniyatini qo'ldan boy bermang yana bir bor ramazon oyingiz muborak bo'lsin va xonadoningizga barokotlilik oilangizga sog'lik xotirjamlik olib kelsin